bugün judayam qısqa, lekin judayam köp məlumatki ege video boladı. Oşan üçün bu videoda axır gecə görüşünüzdə tavsiye qiləmə. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammad Jamadiy va siz aynan Maksimadiv kanalidasiz va bugun juda ham ko'p savollarga javob video bo'ladi. O'shaning uchun tavsiya qilaman, oxirigacha ko'ring. Va aziz yurtdoshlar, bilasizlar, roza Ramazon oyi faqat yaxshilik qilish kerak bu oyda. O'shaning uchun ushbu videoga like so'raymasizlardan. Kimgadir bitta oddiy bosish, kimgadir bu bir yaxshilik, kimgadir bu ehsondir. O'shaning uchun like bosib yaxshilik qilishingizni iltimos qilaman. Bu arada kattakon rahmat, xudo qabul qilsin. Aziz yurtdoshlar, pastda qizil tugma bor, ko'rgan bo'lsangizlar podpisatsiya deb qo'ygan yoki Turkiyada bo'lsangiz abona, o'shani bossanglar kulrang bo'lib qoladi. Kulrang bo'lishiga ham iltimos qilgan bo'lasiz dedim. Bu arada kattakon rahmat. Demak, mavzuga o'tsak ham bo'laveradi. Kuni kecha xabaringlar bo'lsa, bir video chiqardim va ushbu videoda O'zbekistonga charter reyslar qo'yilishi haqida ma'lumotlar bergan edim. Albatta, ma'lumotlar juda ham ko'p emas va ma'lumotlarga yana qo'shimcha savollar kelib tushgan juda ham ko'p. Instagramim bu arada Maksimativ. Obuna bo'lib SMS yozishingiz mumkin, bemalol faqat obuna bo'lib. Xullas, o'sha savollarga bugun juda ham ko'p qidirdim, istadim, gaplashdim. Hammasini hozirlar birin-ketin tushuntiraman. Xullas, xabaringlar bo'lsa, charter reyslar O'zbekistonga, ya'ni Turkiyaga ko'proq charter reyslar qo'yilyapti va buni kunini aytib o'tdim. 10 maydan keyin charter reyslar qo'yilishini xabar bergan edim. Menga juda ko'p murojaat bo'ldi. Ya'niki, manaqa yerlarda bilet sotilyapti ekan. O'sha biletlar rostmi deb va juda ham qimmatga sotilyapti ekan dedi. Men internetdan bilsanglar, o bilet bor, eng uygun, xullas haqiqatan bilet sotadigan katta-katta firmalar bor. Internet orqali. O'sha firmalarga tekshirsam, haqiqatan aytganda 10 mayda u yoqqa biletlar bor edi, ko'p edi biletlar. Keyin narxi haqiqatan 2 ming lira shunaqa qimmat edi. Undan keyin biletchilarga bog'landim. Biletchilarga bog'lansam, ya'ni sizlar nimaga bilet sotyapsizlar? Qaydan oldinglar? Nimaga bu? Chunki bilasizlar, bilet sotsa O'zbekistonda hozir kuyib qolyapti juda ko'pchilik. Desam, bular aytdiki, menga charter reyslarda biletlarini sotyapti dedi. Ya'ni biz sotayotgan biletlar charter reyslarga 10 may, 13, 17, 27, xullas shunaqa kunlarga charter reyslarda biletlarni biz sotyapti dedi. Undan keyin men O'zbekiston elchixonasi bilan bog'landim va ular bilan aloqaga chiqdim. Ularda ham unaqa ko'p ma'lumot yo'q. Lekin hali nima deydi, o'zim istagan javobni ololmadim, lekin baribir nima deydi, o'sha sizlarga kerak bo'lgan javobni oldim. Ya'ni bilasizlar, may oyida charter reyslar qo'yiladi va uni biletlari через посольство beriladi insonlarga. Hozir buni ham sizlarga podrobniy tushuntiraman. Xullas, u sotilayotgan biletlar dedi, soxta, nima deydi, soxta emas, xullas u charter reysli bilet emas dedi. Undan keyin O'zbekistonda, bu yerda O'zbekiston havo yo'llarining yagona ofisi bor, bitta insonniki, haqiqatan faqat O'zbekistonda O'zbekiston havo yo'llarining yagona ofisi. Ularga chiqdim, ular bilan bog'landim va ular bilan gaplashdim. Ularni ham aytishiga qaraganda, hozir umuman deyapti, yopiq. Iyun lasigachami, nasigachami ana bilmayman deyapti, lekin yopiq. Umuman O'zbekiston hamma bilet nima deydi, uchishlarni iptol qilgan, admin qilib tashlagan. Xullas, u sotayotgan biletlar bilmayman, soxtami, noto'g'rimi, kuyib aldanib qolmasin, u biletlardan olmasin dedi o'sha odam. Undan keyin yana men O'zbekiston havo yo'llari O'zbekiston elchixonasiga bog'landim va O'zbekiston elchixonasiga bu narsani tushuntirsam, ha dedi. Bu hozir dedi, biletlar yo'q va u sotilayotgan biletlarga biz javob bermaymiz dedi. Lekin biletlarni o'sha olingan biletlarga insonlar kuyib qoladi, ya'ni kuyib qolmaydi dedi. Undan keyin O'zbekiston havo yo'llaridan so'radi. Xo'p, charter reyslar qo'yilsa, ya'ni 10 maydan charter reyslar qo'yiladigan bo'lsa Turkiyaga. Bu orada faqatgina Turkiyaga emas, Rossiyaga, Qozog'iston, Dubay, hamma yerga sekin-sekin qo'yilishni boshlaydi, faqat anaqa bilan, tartib bilan. Rossiyadan uje o'zbeklar olib ketildi, bilsanglar, o'tgan oy martni 27-28-da ham o'zbeklar Turkiyadan ham olib ketildi. Faqat siz bilan biz bilmay qoldik. U aeroportda qolib ketgan yoki o'sha zayafga tashlaganlar olib ketganini xabarini berdi. O'sha 1000 ta o'zbek Turkiyadan olib borildi mart oyida. Xo'p, undan keyin men so'radimki, manaqa o'zbeklarda bileti bori bor, bileti yo'g'i bor. O'sha bilet olib qolib ketganlar bor, bilet umuman olmaganlar bor, ketmoqchi bo'lganlar. O'shalar qanday
O'zbekistonga o'sha charter reyslarga bilet olishi mumkin yoki qanday ketishi mumkin edi? O'zbekiston elchixonasi aytishiga qaraganda, hali O'zbekiston elchixonasiga ham to'liq ma'lumot kelmagan bu haqida. Sababi hali beri bir aniq bitta faktlar bo'lmagan. Lekin o'sha oldingi o'zbeklarni olib ketishiga qaraganda shunday ma'lumot beryaptiki, birinchi o'rinda o'sha O'zbekiston elchixonasini ro'yxatdan o'tgan insonlar, ya'niki o'sha bilet olib, biletiga uchmasdan, o'sha biletni WhatsApp nomerdan, o'sha bitta nomer beradi, hozir esda, ana bilmayman u nomerni, o'sha bitta videomda tashlaganman, nomer berganman, o'sha nomerga zayevka tashlashgan O'zbekiston elchixonasi ularda xullas kiritgan va aynan o'sha insonlar O'zbekistonga ketgan yoki bundan keyin ham xuddi O'zbekiston elchixonasi o'sha ro'yxatdan o'tgan insonlarni xuddi shu holatda olib ketamiz dedi. Hozir men aytdimki, hozir juda ko'pchilik zayevka tashlayapti va juda ko'pchiligi javob kelmayapti. Masalan, ko'pchiligi javob kelganlardan bor, javob kelmaganlar bor. Bular qanday usulda amalga oshirilyapti dedim. Achiga qaraganda birinchi o'rinda o'sha juda ham ahvoli yomon, homilador, yoshi katta. Bular o'zingizlar bilasizlar, o'sha sharoiti juda ham yomon insonlarni o'sha zayevkasida tashlayapti, deyapti. O'sha yerdan deyapti, Istanbul elchixonasidan deyapti, tekshirib, sartirovka qilgan holatda birinchi o'shalar ketadi. Bizi yangi oladiganlar qanday ketadi desam, yangi oladiganlar bilet pulga oladi. Ular ham O'zbekiston elchixonasini o'sha ro'yxatdan o'tish kerak. Ularga bizda adashmasam 400 dollarmi shunaqa bo'ladi. Yo'ki deyapti, o'sha aeroportni o'zida deyapti, O'zbekiston elchixonasi O'zbekistondan delegatsiya keladi, o'zi O'zbekistonda o'sha yerda biletlar sotilyapti, o'sha yerda ro'yxatga ham olinyapti, o'sha yerda hal bo'lyapti. Faqat qachonligini aytmadi. Endi bu narsa qachon bir aniq faktlar bo'ladi? Qachon men masalan insonlarga shularni yetkazishim kerak desam, hozir bir aniq bitta fakt ayta olmayman, lekin 10 maydan keyin biror narsa o'zgarish bo'lsa, yoki undan oldin xabar berishimiz mumkin deyapti. Ya'ni bu narsaga ular ham aniq bir javob bera olmayapti. O'zbekistonda o'sha aytganimdek havo yo'llarini bu yerdagi ofisiga bog'landim, ya'ni Turkiyadagi, ular bilan gaplashdim. Aka dedim, mana shunaqa bilet olganlar bor, biletiga uchib keta olmaganlar bor. Ular qanday o'sha biletini uzatishi mumkin desam, ular aytyaptiki, bu olingan bilet 1 yil mobaynida ishlaydi. 1 yil mobaynida o'sha havo yo'llari umuman chegaralar ochilgandan keyin o'sha 1 yil davomida aytgan oyiga, aytgan kuniga o'sha bilet qaysi hol kunga o'zbek havo yo'llarining samolyoti bo'lsa, cho'zdirib o'sha yerga bron qilib beramiz, absolyutni bepulga. Ya'niki qo'shimcha hech qanaqa to'lov qilinmaydi. O'sha bilet olganlar o'sha biletini o'sha olgan biletiga ketadi, faqat hech qanaqa pul berilmaydi dedi. Endi juda ko'p so'ralgan yana bitta savolga javob berib o'tib ketishim kerak, deport qilishi. Cheres charter reys ketadigan o'zbeklarga deport masalasi, men o'sha deport qiladi deganim ko'pchilik noto'g'ri tushunmagan. Hozir bunga ham ikkita javob bor. Kimdirlar aytyaptiki, o'sha ketganlar aytyapti, deport bosib tashladi, dokumenti yo'qlar deb. Dokumenti bo'lar, umuman o'ylanmayman, xavotirman. O'sha dokumenti oldindan yo'q odamlarga jazo puli to'laydigan shoxobchalar yopib bo'lgani uchun deb o'sha deportni bosib jo'natdi. Ha, dokumenti borlar, как положено Turkiyadan chiqib ketsa, chiqit qog'ozi beradi, o'shalar tekshirib, deport qilmasdan jo'natyapti. Faqat yana bitta narsa bor, ikkinchi javobimni aytaman. Masalan, dokument olgan, dokumenti o'sha karantin paytida sirog'i tugab bo'lgan yoki yangi kelib 3 oydan o'tib 4 oy bo'lib ketib qolgan karantin bo'lib, ularga deport qilmayapti. Ular chiqib ketyapti xolos. Ularda o'sha karantinni etkisi bo'lgan, karantinni ta'siri bo'lgan dokumenti bo'lib yoki dokument qila olmaganlarga umuman deport qilinmayapti. Va yana bitta narsani aytaman, hozir bilasizlar, juda ko'pchilik randavu olmoqchi bo'lib, randavular yopiq, randavular ishlamayapti. Agar ularni dokumentiga keladigan bo'lsak, chiqish kirish qiladi, faqatgina jazo to'lamaydi. Shunaqa xabar ham keldi, chiqish kirish qilgan holatda jazo to'lamasdan bemalol Turkiyada yana dokument qilsa bo'ladi. Xullas, shunaqa javoblar bor aziz yurtdoshlar. Bu borada faqatgina Turkiya uchun gapiribman, Rossiyada ham xuddi shunday. Rossiyada qanaqa bir programma bor ekan, u yerda zaifga qilasizlar ekan. To'g'risi men bu narsani ko'rganim yo'q. O'shaning uchun bir nima deydi, ma'lumot bera olmayman bu haqida. O'zbek o'sha Turkiya haqida xudo xolasa mana bilganlarimni sizlarga aytyapman. Biletni bolalar xavotir olmanglar, u biletinglar 1 yil davomida o'tadi. Hech qanaqa pul bermagan holat. Oldin pullik edi, endi bu safar pul bermaysiz. Ya'ni qasdini ma'noda foiz bor edi oldin. Necha pul ham to'lasiz desinda. Ikkinchisi, charter reyslarga aniq ma'lumotlar o'sha charter reyslar 10 maydan qo'yiladi. Undan bir hafta oldin yoki xullas bilmadim, menga xabar qachon kelsa o'sha kuni video chiqaraman. Ya'ni to'liq ma'lumot shunda bo'ladi. Sotilayotgan biletlarni ayni onda olmay turinglar, chunki O'zbekiston hamma uchishlarni iptol qilib tashlagan. Ya'ni atmen qilib tashlagan, hozir bilet olmay turishingizni xabarini berdi.
sotilgan bilet yoki olib olgan biletchilar ham hech qachon xavotir olmanglar. U sotilayotgan bilet ham bitta turib sotishayotgani yo'q. O'sha O'zbekistonda eski o'sha sistemasida qolgan biletlar sotilyapti. Ularni ham 1 yil davomida uzatish bor. Endi charter reyslarga keladigan bo'lsa, charter reysga aytganimdek, qanday ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, albatta beraman. Ungacha bir narsa deyolmayman va WhatsApp nomerda zayafka bo'ladi, bilasizlar, uni men aytganman, o'sha zayafkadan tashlab qo'yinglar. Nima bo'ladi, nima bo'lmaydi, WhatsApp, Telegramga tashlanglar. Xudo xolasa ular ro'yxatga oldik degan SMS kelsa, xavotir olmanglar. Bu narsa ham nima deydi, ko'rib chiqishar ekan, o'sha ro'yxatga olingan narsa bo'sh-bo'sh qolib ketmaydi. O'shaning uchun sabr qilishinglarni nima deydi, Allohdan so'rab qolaman, faqatgina sizlarga emas, o'zimga ham. Xo'p, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev o'ylamakki, qasr ma'noda sizlarga yetarli ma'lumot berdim degan umiddan. Bu orada Instagramdan bemalol murojaat qilishlar mumkin. Instagrami Maks Madiyev. Ko'rishguncha. Turn it on.